Ana. Videolarimizda bir ikkita shunaqa jo'jalarni ko'rsatib o'tganingizdek, ko'pchilik buni qanaqa deb so'rashibdi. Bu bo'yalgan ekan-a? Bu inkubatordan bo'yalar chiqadimi? Hozir narxlari 2000 so'mdan donasi. Donasi 2000 dan. 10 mingga 5 ta. Tirik jo'ja mana. Katta bo'ladi ekan. Hamma svetidan bor-a? Bular necha kunlik jo'jalar bular? 5 kun 6 kunlik jo'ja. Shu dondan, mayda dondan yeydi. Buni. Oddiy dondan yeydi ekan. Qo'y. So'raganlar bo'lsa, nechtagacha topib beriladi bu? Nimasi? Misol 200 ta, 300 ta kerak bo'lsa-da, unaqadan. Topib beriladi. Bo'ldi.